Endigi suhbatimiz esa islom dinida er va xotin munosabatlari haqida. Hammamiz bilamizki, barcha o'zbek oilalarida erkak kishi ustun sanaladi. Uning aytganlari so'zsiz bajarilishi lozim. Bu hodisa faqat bizning o'zbek oilalarida emas, balki barcha islomiy oilalarda kuzatilishi mumkin. Bizning ilk savolimiz: nima uchun shariatimizda erkak kishi oilada boshliq, ayollardan ustun sanaladi? Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz ve muhterem dinleyicilerimiz, sizlerden kelgen savollarga memnuniyet bilen cevaplar beremiz ve bu işte Allah Subhanahu ve Taala'nın bu ziden yine yordam so'raymiz. Shariatda avvalo oila ma'nosida erkak kishining mas'uliyati ulug' va katta. Shuning uchun ham shar'iy kitoblarimizda doimiy ravishda erkak va ayollarning haq-huquqlari to'g'risida ketganda birinchi shu erdan boshlanadi, xolos. Endi bir tasavvur qilaylik. To'y bo'lib, nikoh o'qilib, yangi kelin kuyov birga oila bo'lib yashashni boshlaydilar. Ikki kishidan tashkil topgan yangi kichik bir jamiyat yuzaga keladi. Bu jamiyatdagi shaxslarning aloqalari eng muqaddas insoniy aloqa ekanini doim aytib o'tirgan. Inson qay holatda yashamasin, o'zgalar bilan muomala qilishi, aloqada bo'lishi turgan gap. Xo'sh, er-u xotindan iborat bo'lgan oila deb nomlangan katta insoniy jamiyatning bir hujayrasi bo'lgan, inson jamiyati binosining bir g'ishti bo'lgan oiladagi er-u xotinning o'zaro munosabatlari qanday bo'lishi kerak? Er kim u? Uning qanday majburiyatlari bor? Xotin kim u? Uning qanday majburiyatlari bor? Ikkovlarining qandoq oilaviy huquqlari bor? Bir-birlariga munosabatlari qay tarzda bo'lishi kerak? Shariatimizda ushbu va shunga o'xshash savollarning barchasiga javob berilgan. Boshqalarga o'xshab o'zingiz kelishib olasiz yoki ikkovingiz ham teng huquqlisiz deb urush janjal, kelishmovchilik eshigi keng ochib qo'yilgan emas. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytganki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa bima faddalallohu ba'dahum 'ala ba'd va bima anfaqu min amwalihim." Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, erkaklar Alloh ba'zilarini ba'zilaridan fazillik qilgani va o'z mollaridan infoq qilganlari uchun ayollarga qavvom, boshliqdir degan. Ushbu oyati karima hukmi ila islomda erkak kishi oila boshlig'i etib tayinlangan. Bu boshliqlik mas'uliyatdan iboratdir. Boshliq deganda oilada o'zi xohlagan narsani qilib, hammani o'z xohishiga bo'ysundirish haqiga ega bo'lish degani emas. Balki oilaning mas'uliyatini shariat ko'rsatgan amrlar bo'yicha olib borishni zimmasiga olishdir. Oyati karimada erkak kishiga ikki sabab tufayli oila boshlig'ligi mas'uliyati yuklanganligini bayon qilinmoqda. Birinchisi, Alloh ba'zilarini ba'zilaridan fazillik qilgani uchun. Erkak kishining yaratilishining o'zi oila boshlig'ligi og'irligini ko'tarishga moslangandir. Jismonan erkak ayoldan ko'ra baquvvat bo'lishi hech kimga sir emas. Kuch, quvvat, shijoat, turli qiyinchiliklarni ko'tara olish va boshqa qobiliyatlar erkak kishi ayoldagidan ko'ra ustun ekani hech kimga sir emas. Oilaga boshliq bo'lgan shaxs oilani hamma tomonlama ta'minlashi, xavf-xatardan himoyalashi va boshqa tomonlardan ham mas'uliyatlarni o'z zimmasiga olishi lozim. Bunchalik qiyin va mashaqqatli ishni erkak kishigina bajara olishi mumkin. Uning biologik, psixologik va boshqa imkoniyatlari ham
Alloh tomonidan shu narsalarga mos qilingan. Oilada ayol kishiga tamoman boshqa vazifalar yuklatilishi ko'zda tutilganligi uchun xotinlik, onalik, uning uyining ichki tartibiga javobgarlik mas'uliyatini o'z zimmasiga ayol kishi olishi kerak bo'lganligi uchun erkak kishidan ham biologik, ham psixologik, ham boshqa jihatlardan tamoman boshqacha qilib yaratilgandir ayol. Zotan hamma xalqlar, hatto xudosizlar ham erkakning oila boshlig'i bo'lishini inkor etmaganlar. Ikkinchisi, erkaklar o'z mollaridan infoq qilganlari uchun ayollarga qavvom, ya'ni boshliqdirlar. Oila qurish va uni boshqarish uchun zarur barcha moliyaviy xarajatlar Islom shariati tomonidan erkak zimmasiga yuklatilgan. Shuning uchun ham erkak kishiga oila boshliqligi mas'uliyati yuklatilgan. Bu qoidaga oiladan boshqa joylarda ham hamma xalqlar amal qiladilar. Katta kichikdir, har bir jamiyat, muassasa, ishxona va tuzumlarga ham moliyaviy ta'minotni o'z zimmasiga olgan tomon rahbarlik qiladi. Islomda oila qurish uchun asosiy harakat er tomonidan bo'ladi. Sovchi qo'ygan, rozilik so'ragan, yalinib yorborgan ham er. Ayolga, uning aqrabolariga sovg'a taqdim qilgan, sovchilik bordi-keldi xarajatlarini ko'targan ham er. Ayolga sovg'alar va mahr taqdim qilgan ham er. To'y xarajatlarini qilgan ham er. Turar joy topgan, uni jihozlagan ham o'sha. Oilaning barcha moddiy ma'naviy ta'minotini o'z zimmasiga olgan ham o'sha. Ayol kishidan biror tayinlik xarajat yoki biror narsalik harakat talab qilinmaydi. Shuning uchun ham erga oilaning boshlig'ligi topshirilgan. Bundan esa oilaning mustahkamligi ko'zda tutilgan. Chunki shunchalik qiyinchilik bilan oila qurgan odam uning boshlig'i sifatida buzilmasligi uchun jon jahdi bilan harakat qilishi turgan gap. Bu haqiqatni o'zini bilgan har bir er, har bir ayol to'g'ri tushunib yetishlarida hech shubha yo'q.